Shunaqa odamlarni ba'zilariga berilgan talant bor, bilasizlarmi? Chunki men buni тренировка qilib erisha olmayapman bu narsaga. Bu talant, точный. Gapirganda tupurib gapirish bor, bilasizlarmi? Точный, точный, mana shu og'zida karcheri bor bolalar bo'ladi. Точный, точный betingizga tupuradi. Bir 10 minut gaplashib tursangiz, yomg'ir tomchilayaptimi deysiz, bir yarim soatdan keyin cho'miltirib ham qo'yadi-da. Ammo lekin mana shu betingizdagi kir tugasa tugab ketadi, ammo haligi bolani ichidagi suv tugamaydi. Tugamaydi umuman emas. Ertalab betingizni yuvmasdan ko'chaga chiqib qo'ygan bo'lsangiz, "Qalay, sochni yaxshimisiz?" deyishni o'zida mana shu betingizni obodonlashtirib yuboradi уже. Mana shu yerlarni oppoq qilib, ana shu gap so'zni ichida. Bu talant, bu harakat qilib erisha olmaysiz. P, S degan harflarni nari tarafga qarab olib aytsam, siz betingizga kelaveradi. "Oshna, nariga qarab gaplasha olmayman, eshita olaman, siz eshitsam bo'ldi", deb turaverasiz. Deversa o'ldi. Bir paqir suv keladi mana shu yetingizga. Bolalar bilan kim uzoqqa tupurish o'ynab turasiz. Rosa o'ynaysiz, haligi bola kelib turib, "Ha, bola, nima qilishyapsan?" deyishdi o'zida sizlardan rekordinglardan o'tib qo'yadi. Xuddi shunaqa bola. Bu talant, akalar. Buni farosatsizlik.